Jonginam pishiriqjon, xohlasang chiq, xohlasang chiqma, san ham o'zing bilasan, o'zingni bekorga ovora qilma. Na bizanikiga bir mehmon keladi, na biza bir mehmonga boramiz. Hech shoshilinch joyi yo'q, bemalol o'zing xohlasang chiq, xohlamasang chiqma. Ale hop, o'zingni erkin qo'y, qo'rqma, hech bir nimadan qo'rqma. Sani hech kim shoshiltirmayapti. Xohlasang chiq, xohlasang chiqma, yani o'zing bilasan, bemalol qo'rqma. Hech kim kelmaydi bizani uyimizga, biz ham hech qayerga ketmayapmiz. Bemalol chiqishing mumkin, mehmonga ketmaymiz. Qani, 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 bismillah. O la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay lay. Sani aldadim, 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 qopqonimga tushirdim. Ha, endi mehmonlarimizga bemalol kesib bersam ham bo'ladi. Oh, naqadar go'zal bo'pti. Hay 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 hay. Nima emish? Demakki, shunaqa desa ko'charkansan de qolipdan. Ah, shunaqa desa bir chiroyli ko'chib chiqarkansan de qolipdan. Qiladigan boshqa ish, men shunaqa qilamiz endi san.